Bugun sizlar bilan mana shu turdagi bantikli yengimizni qanday qilib modellashtirib tikilish texnologiyasini o'rganamiz. Buning uchun asos andozamizni olamiz, yengimizni va 4 sm tepadan o'tkazib, o'rtaga qarab chiziq tortib olamiz. Keyin orasini yana 6 sm qilib, ikkinchi chizig'imizni chizib, kesib olamiz. Matomiz orqa tarafidan tanda ipini chizib, yengimiz asos andozamizni tanda ip bo'ylab joylashtirib, bulavka bilan qistirib olamiz. Oraliqlarini 6-7 sm dan ochib, mana shu tarzda joylashtirib olamiz va ikkinchi skladkamizdan tepaga 25-30 sm bantigimizni uzunligiga chizamiz. Mana chizib oldik. Buni oralig'i chizganimiz 12 sm bo'ladi. Ikkinchi tarafiga ham xuddi shunday, bu tarafiga qanday chiziq chizgan bo'lsak, ikkinchi tarafiga ham uzunligini bir xil qilib chizamiz va enini ham o'lchab 12 sm qilgan bo'lsak, 12 sm qilib chizib olamiz. Tutashtiramiz pastga. Endi esa chop haqlarini tashab qirqib olamiz. Qirqib olganimizdan keyin yengimizni tepa qismini tikib burmaga terib olamiz. Bantigimiz o'rtasini buklab, o'rtaga yana bitta bantik qistirib, taxlab chiqamiz. Mana yengimiz tayyor bo'ldi.